Ayo. Anu setkani yopib yuring. Nimaga havo biramasa bu? Ah, просто yopavering, kiraveradi havo. Anu chigitga, bigitga, ilon pilonlar kirib o'tirmasin yana. Yo'q e. Albatta дачник bo'lganda ilon chanoqlar bor, chiqadi. To'g'rimi, aytib qo'yay. Ha, chiqadi rostdan chigitkalar, unaqa kalta kesaklar. Marta ham chayon chaqib olganda. Qachon? Men xabarim yo'q. Biror nima bo'luvdimi? Ha, O'zbekistondaligimizda chayon chaqib olibdi. Nima bo'ladi keyin? Ha, keyin borib qarasam, ayiz hech narsa bo'lmagan, chayon o'lib qolgan ekan. Dadasi.